Assalomu alaykum, Abdulaziz TV kanalining hurmatli obunachilari. Xudo xohlasa, sizlar uchun yangi kanal ochdik. Mana buqalarni zo'rlarni olib kelib qo'ydik. Bugunga 9 dona, 8 dona buqachamiz bor. Hop, 29 mi, 28 mi? 29 noyabr 2000, hop, 2025 yil. Hafta kuniga shanba. Xudo xohlasa, mana buqalarni qonlari chiqqan, yeb ichishlariga garantiya bor, zo'rlardan kelgan mana. Narxlari, xudo xohlasa, arzon bo'ladi sizlar uchun. Hamma rangi, shved, to'qol, hammasidan bor. Hop, endi sizlar uchun narxlarni bir yoritib qo'ysak, ma'qul kelsa, pastdagi nomerga aloqa chiqarasizlar. Ana shu ushangda ikkita kichinani. Mana mana shu bilan mana shu ikkalasi 9 milliondan. Ozginadan kamini qilib beramiz. Mana shu ikkalasi 9 milliondan. Arzonlari mana. Arzonlaridan boshladik. Ikkalasi 9 million. Dan 18 million, 16, 18 millionga ketaveradi. Hop, manasi 9,5 million, ozgina kami bor. Mana. Mana mashisi, ana qora, keyin mana sariq. Uchalasi. Mana shu uchalasi 9,5. Haydab qo'ying baqa. Haydang, haydang. Mana shu qora, o sariq. Mana sariq 9 milliondan. Hop, bo'ylari 95 atrofida chiqadi. Mana shu shvedchani 10 million 500 qilib beramiz. 10 million 500, 1 metr bo'yi. Dastlabki vodiy bo'ylab. Ash Eston ushangda. Ushang. Ha. Eston bu. Mana ko'rib qo'yinglar, hamma yog'i zo'r. Xudo xohlasa, orqa boshlari kengligi mana. Kalla boshlari zo'r mana. Hop. 13 million 500. Bo'yi 1.6, 1.5 chiqadi. Hop, mana suni ushangda endi. Mana shu targ'ildi. 13 million qilib beramiz. Kami bor 13 million. 13 million, 12 million 800 ga ham ketaveradi mana. Bo'ylari 1.12 chiqadi. Pastdan nomerga aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Videorolikka yakun yasaymiz. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'ling.